Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Salom qiziquvchilar. Ko'pchiligimiz yoshligimizda Qoraqo'l haqidagi qo'rqinchli afsonani eshitgan bo'lsak kerak. Bugun sizlarga kamera tasviriga tushib qolgan ana shunday va boshqa maxluqlar haqida hikoya qilamiz. Videodagi tasvirlar aniq sodir bo'lgan deb ayta olmayman. Menimcha xoynahoy ko'pi video montaj bo'lsa kerak. Xulosa o'zingizdan. Birinchi raqam, ogohlantiraman. Qiziquvchilar, bu rolik dahshatli va unda screamer bor. Bu yigit bilan hammasi joyida. Uning so'zlariga qaraganda, uxlashdan oldin Necronomicon kitobini o'qiyotgandi va bir satrni qiziqish uchun ovoz chiqarib o'qidi. Bir soniyadan so'ng uyda chiroq o'chdi. Yonida kamerasi bor edi. Uning tasvirga olganlari odamni dahshatga soladi va hatto ko'nglini ostiradi. Mana u nimani ko'rdi? Ikkinchi raqam. Bu video oziq-ovqat supermarketida tasvirga olingan. Unda biz odatiy tasvirni ko'ramiz. Bola onasiga "Menga anavi o'yinchoqni olib bering" deb xarxasha qilmoqda. Ammo kadrni kattalashtirib, bolaning yuziga diqqat bilan qaralsa, bolaning yuzi juda g'ayritabiiy ekanini ko'rish mumkin. Uchinchi raqam. Juda g'alati va tushunarsiz bu tasvir Tojikistondagi yoqilg'i quyish shoxobchasida tasvirga tushib qolgan. Fayllarni tekshirayotgan xodimlar tasvirga tushib qolgan g'alati jonzotni, shaytonni eslatuvchi maxluqni payqab qolishgan. Qiziquvchilar, video tayyorlayotganimda bir rolikka ko'zim tushib qoldi va sizlarga ham ko'rsatishga qaror qildim. Bu dahshatli qo'g'irchoqni shunchaki ko'ziga e'tibor bering. Dahshat, shunday emasmi? 4-chi raqam. Bu video 10 yillar oldin tasvirga olingan. Sifati haqida gapirib o'tirmayman. Buning ustiga maksimal zoomda olingan. Xullas, Rossiya, Balashiha, 2007-yil. Qandaydir adir tepasida odamlar bizning olam vakiliga umuman o'xshamaydigan allaqanday jonzotni suratga olishdi. Короче, нереально что-то. Время 10 часов вечера. Нима бу? Аждархоми ёки дахшатли махлуқма? 5-chi raqam. Junglida sayr qilayotib, yigitlar tashlandiq qishloqqa duch kelishdi. Ular bir uyga yaqinlashganlarida qandaydir g'alati ovoz ularni sergaklantirdi. So'ng ular mana buni ko'rishdi. Oh shit! Terisining rangi va ko'zining shakliga qaraganda bu jonzot dahshatli olam vakiliga o'xshaydi. Shunday emasmi? Xo'sh, do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Fikrlaringizni bizga izohlarda yozib qoldiring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.